Bu hali hammasi emas. Farzand aka, siz uchun yana bir sovg'asi bor. Qanday sovg'a bo'lishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Har bir otaga juda ham yoqadigan sovg'a. Nima, tavakkal qilib ko'ringchi. Agar topsangiz topshiramiz, topolmasangiz o'zimizni qaytarib olib ketamiz buni. Mashina! Nima sovg'a qiladi? Bu sirni o'zimiz sizga oshkor etamiz. Marhamat, avtomobil, otajon. Bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam. Otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Bizni deb g'amlar yutgan, o'z tinchini unutgan, mehriga qo'shib tutgan ota-onam boriga shukur. Yuragim g'am bilmadi, ko'zlarim nam bilmadi, birovdan hech kam qilmadi. Qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Otajonim, mehribonim, qadrdonim, otajon. Ayb ish qilib qilsam gar xato, nuqsonlarim bilmas muammo. Ayb ish qilib qilsam gar xato, nuqsonlarim bilmas muammo. Yarim tunda uxlamay hatto, mehnat qilib tinmagan otam, yarim tunda uxlamay hatto, mehnat qilib tinmagan otam. Yuzi nurli ajinlar serob, harajinga asli men sabab. Yuzi nurli ajinlar serob, harajinga asli men sabab.